Мирзиёев Сергелидаги ёшлар боғига кўчат экди. Бугун 19 март куни Ўзбекистон Республикаси Президенти Шавкат Мирзиёев Тошкент шаҳридаги Сергели туманида ташкил этилаётган ёшлар боғига кўчат ўтказди. Бу ҳақда Президент матбуот хизмати хабар берди. Давлат раҳбарига боғ лойиҳаси ҳақида ахборот берилган. Унинг майдони 75 гектардан зиёд бўлиб, ҳудуди жиҳатидан пойтахтда Янги Ўзбекистон боғидан кейин 2-чи ўринни эгаллайди. Боғ 7 та катта ҳудудга бўлинади. Марказий хиёбонда турли майдонлар, 1000 ўринли очиқ амфитеатр, миллий ва халқаро гастрономик зоналар барпо этилади. Маълум қилинишича, очиқ ҳавода овқатланиш ва қизиқарли машғулотлар учун алоҳида жойлар бўлади. Musiqiy favvoralar, ochiq osmon ostidagi kinoteatr, san'at ko'rgazmalari va lager show imkoniyatlari yaratiladi. Bolalar uchun sport va o'yin maydonlari, mashhur ertaklardagi qishloqlar, ustaxona, kutubxona tashkil etiladi. Sun'iy ko'l, kanoe va suzish havzasi baliq ovi dam oluvchilarga huzurbaxsh bo'ladi. 19 mart kuni Toshkent shahri jamoatchiligi, davlat tashkilotlari va diplomatik korpus vakillari yoshlar ishtirokida bog'da ko'chatlar ekildi. Prezident bog' loyihasida qatnashayotgan investor va loyihachilar chet ellik diplomatlar bilan muloqot qildi. Xalqimiz qayerda bo'lsa daraxt ekishga intilgan, Amir Temur Samarqand atrofida so'lim bog'lari barpo etgan, boshqa shaharlarni ham obod qilgan. Buyuk bobolarimizga munosib bo'lib bu ishlarni qilyapmiz degan Shavkat Mirziyoyev. Davlat rahbari boqqa borgan fuqarolar bilan suhbatlashib, ularni Navroz bayrami bilan tabrikladi. Boqqa birinchi bosqichda 1000 tubdan ziyod kashtan, eman, sharqiy chinor, qizil kurtak, magnoliya, gujum kabi manzarali daraxtlar hamda butavay gullar ekiladi. Loyiha yakuniga qadar ularning soni 20 ming tubga yetadi. Qayd etilishicha, bog' foydalanishga topshirilishi bilan 350 dan ortiq ish o'rni yaratiladi.